Men hayronman bir narsaga. Bir narsaga hayron qolasan. Nega beparvo qarayapman? Nima uchun ular kechiradi? Nega biz menga ko'p uyimga kelinlar aytadi, tepaga chiqma, chiqma, chiqma. Men chiqmayman. Qil aytganni hammasi va'da beradi. Qilaman, qilaman, qilaman deydi, lekin shu yo'q. Qilmaydi. Hech bir ishingni qachonki murojaat qilsang, kim qiladi? Bilimni gapirdimi, qil, shuni qilinmaydi. Masalan, menga kelib shartnoma tuzayotganda qarovchi, endi men ko'p takrorlayman. Xalqimizda bizni naqli bor. Tapib emas, boshdan boshimdan o'tkazgan edim. Bilaman, bu ko'p odamlarga shunaqa bo'lgan. Bilaman. Meni hayotimdagidek bo'lgan. Sizlarda bo'lgan deb o'tirdi. Shartnomada aytdi. Senga qarovchi keladi. Keladi. Seni hammomga olib boradi. Nega yosh, nega bitta deb savol berdi. U yoqada